Tushunarli. Xo'sh. Tushunarli. Demak, orqa tarafdagi ikkita jag'chish jag'chishingiz qurtlabdi. O'shani davolash kerak. Yo'q. Siz jag'chishga e'tibor bermang. Olti tomondagi tishlarga e'tibor bering. Mana shularni davolab, tilla qoplama qo'ying. U jag'chish o'zi anaqa qurtlab tushib ketaveradi. Hech qisi. Oldi. Ko'rinadigan joyi. Bo'ldi. Ana endi tushundi. Bo'ldi. U orqadagilari o'zi tushib ketaveradi qutlar. Bo'ldi. Hozir.